Bir soat ot minish zalga borib 2 soat shug'ullanganga tengligini bilasizmi? Sababi ot mingan paytingiz 100 dan oshiq muskullaringiz bir vaqt ichida ishlaydi. Zalda qaysi muskulga urg'u bersangiz, o'sha muskul ishlaydi. Eng asosiysi, ot minish erkaklar uchun katta foyda. Sizni Bayr klubida kutib. Bir soat ot minish zalga borib 2 soat shug'ullanganga tengligini bilasizmi? Sababi ot mingan paytingiz 100 dan oshiq muskullaringiz bir vaqt ichida ishlaydi. Zalda qaysi muskulga urg'u bersangiz, o'sha muskul ishlaydi. Eng asosiysi, ot minish erkaklar uchun katta foyda. Sizni Bayr klubida. Bir soat ot minish zalga borib 2 soat shug'ullanganga tengligini bilasizmi? Sababi ot mingan paytingiz 100 dan oshiq muskullaringiz bir vaqt ichida ishlaydi. Zalda qaysi muskulga urg'u bersangiz, o'sha muskul ishlaydi. Eng asosiysi, ot minish erkaklar uchun katta foyda. Sizni Bayr klubida kutib. Bir soat ot minish zalga borib 2 soat shug'ullanganga tengligini bilasizmi? Sababi ot mingan paytingiz 100 dan oshiq muskullaringiz bir vaqt ichida.